birlikte yük taşışke molcelengen avtotransport vositalarının Respublikamız poytaxtı bolgen Toshkent şahırge kirişi ertalabki saat 7.00'dan 10.00 gece hamda keçki saat 17.00'dan 21.00 gece bolgen vaxtlar oralığı da çekilengelligini malum kılamız. Prezident farmonu bilen jor etilgen uşbu tartipke kora 2024 yılının 1. Mart sanastan boşlap yük taşış uçun molcelengen ruhsat etilgen tola vazını 10 tonadan yukarı bolgen N2, N3 ve O4 toifaga kiruvchi avtotransport vositalari tig'iz vaqt oralig'ida harakatlanishi taqiqlandi. Katta yuk mashinalarining gabariti shuningdek ushbu turdagi transport vositalarining sekin harakatlanishi, yuk bilan harakatlanadigan ushbu mashinalar ayrim turdagi avtotransport vositalarining harakatiga xalaqit berayotganligi tufayli mana shunday tartib qoidalar joriy qilinib, ushbu vaqtlar oralig'ida aytilgan hududga kirgan yuk transport vositalari yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatilmoqda va maxsus belgilangan joylarda belgilangan vaqtgacha to'xtab turishlari ta'minlanmoqda. Yük taşış avtomobillari harakatini Toshkent xalqa avtomobil yo'li orqali tashkil etish bo'yicha choralar ko'rilib, ushbu farmonning mazmun mohiyati viloyatlardagi haydovchilarga ham yetkazilishi tashkil etilmoqda. Xususan Navoiy viloyatida ham Samarqand muntazam yo'l patrul xizmati maskandan o'tib qaytuvchi yuk mashinalari haydovchilariga maxsus flyerlar tarqatilib, profilaktik suhbatlar amalga oshirilmoqda. Bu o'z o'rnida tig'iz vaqtlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tirbandliklarning oldini olish va dolzarb muammo hisoblangan poytaxt havosidagi ifloslanish darajasini kamaytirishga qaratilganligi bilan ahamiyatli. Bugun olib borilayotgan targ'ibot va ogohlantirish tadbirlari orqali o'rnatilgan tartibni yaxshi anglagan holda oldindan vaqt va joyni to'g'ri tanlay bilish orqali qoidalarga amal qilinsa, ortiqcha ovoragarchilik va asab buzarliklarning oldi olinadi albatta. Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab olib